Damas avtomobiliga orqa stopimizni va faramizni qoraga bo'yalgan i kalsoli en skromni variant qilingan palasali variant. Faramiz original emas, original kopya fara deymiz ham buni, shu yaxshi fara, Xitoy fara emas, sarg'aymaydigan. Original faraga ham qilib beramiz, faqat original faralar qimmat. Tuningi bilan ancha qimmat chiqib ketib qoladi. O'shaning uchun mana shu faraga qilib, hozir xudo xolsa buni jo'natib yuboramiz. Zakaz bersangiz, o'zingizdan faralarga ham qilib beramiz. Xohlagan dizaynlardan ham qilib bera olamiz. Buni narxi yaxshisi 450 ming, o'zingizdan faraga qilib bersangiz narxi. Arzonroq varianti 300 ming so'm. Bu en yaxshi variantimiz. Ko'rinishi bir xil bo'ladi. Kraskasi farq qiladi arzoni. SVT4 da yonayotgan detalni materialda farq qiladi arzon qimmatida. Ko'rinish jihatdan ikkitasini yonma-yon qo'ysangiz bir xil, prosta bu uzoqroq vaqtga va xolisi yetib boradi. Garantiya beramiz agar nimadir kamchilik bizning tarafdan o'tgan bo'lsa, o'sha hisobiga garantiya beramiz. Zakaz bersangiz bo'ladi. Arzoni ham qimmati ham bor. O'zingizdan farilarga ham, o'zimizdan fara ham qilib beramiz.